السلام عليكم، حرمات الطلبة الأرض، سما قام دولة تبيت إنستيتوتم ولا سما تاو جالس كافي دراس بوغن كمارو زامز مانفوسم أرتا دانتيا دا ميخانيك تاسر إتو تشابارات لامين تاسر إتش ميخانيزم من تامويل لارا أرتا دانتيك أسباب لامين تاسنا فم قولان لشيني قراب تاسر قلش ميخانيزم جا قراب جويلشيني قراب fiksatsiyasiga qarab va tuzilishiga qarab turlarga bo'linadi. Xaroshilkina va Maligin ortodontik asboblarning biomexanik harakat tamoyillari va dizayn xususiyatlarini hisobga olgan holda tasniflaydi. Tish jag anomaliya va prikus deformatsiyalarini davolash maxsus asboblar, ortodontik asboblar yordamida amalga oshiriladi. Turlarim, ta'sir qilish mexanizmiga ko'ra, ta'sir etish joyiga ko'ra, joylashishiga ko'ra, fiksatsiyasiga va tuzilishiga ko'ra. Mexanik ta'sir etuvchi apparatlar, mexanik ta'sirli qurilmalardan, kengaytiruvchi pružinalardan, joylardan, mezodistal harakat uchun pružinalardan, ligaturalardan, kuruchoklardan, vintning harakatidan va boshqa elementlardan foydalaniladi. Funksional mexanik ta'sir etuvchi apparatlar. Funksional mexanik asboblardan foydalanganda kuch manbai bu mushaklarning qisqarish kuchi, u moyil tekislik, tishlash, okkluzion yostiqlar, harakatlanuvchi tishlarga yoki pastki jag'ga yo'naltiruvchi halqalar orqali uzatiladi. Bunday qurilmalar tish jag' sistemasi funksiyalarini tiklashga yordam beradi. Aralash ta'siri. Bu mexanik va funksional asboblarning alohida elementlari birikmasidan kelib chiqadi. Retention ortodontik asboblarni ushlab turish, retensiya qo'lga kiritilgan terapevtik ta'sirni to'liq morfologik va funksional qayta tiklash paytigacha saqlab turishga mo'ljallangan. Bu anomaliya qaytishining oldini oladi. Bu turlar ta'sir qilish mexanizmiga kiradi. Qo'llash usuli va ta'sir joyiga qarab apparatlar bitta jag'dagi asboblar. Bitta jag'ning tishlari yoki tishlar qatorini o'z to'g'irlash zarur bo'lgan hollarda qo'llaniladi. Jag'lar o'z aro ta'sir qiluvchi bitta jag'dagi asboblar. Ikki jag'li asboblar tishning bir-biriga qarama-qarshi yo'nalishda o'zaro harakatlanishi uchun ishlatiladi. Kamdan-kam hollarda agar bitta jag'ning butun tishi tayanch sifatida ishlatilsa, tayanch nuqtasini mustahkamlash uchun foydalaniladi. Og'iz ichi qurilmalarining og'iz tashqarisidagi qurilmalardan katta afzalligi shundaki, ular kamroq seziladi. Ularni kechayu kunduz ishlatish mumkin. Og'iz tashqarisidagi qurilmalar yuz terisi, ensa, chakkaga mustahkamlanadi. Bu qo'llash usuli va ta'sir joyiga qarab apparatlar. Aralash asboblar. Aralash qurilmalar og'iz ichi va og'iz tashqarisi qismlaridan iborat. Mahkamlovchi ilmoqli bosh qalpog'i bunday apparatlar uchun yordam sifatida foydalaniladi. Shunday qilib, bosh suyagi va bo'yinning butun qismi og'iz tashqarisi va aralash apparatning ishlashini ta'minlaydi. Ortodontik asboblarning bunday dizaynidan asosan kechasi yoki kasalxonada foydalanish mumkin. Ular og'iz ichi qurilmalariga qaraganda ancha katta va bemor uchun qulay emas. Joylashishiga ko'ra apparatlar og'iz tashqarisidagi boshda joylashgan peshona ensa, chakka ensa va aralash, bo'yinda joylashgan, jag'da joylashgan yuqori labda, pastki labda, iyak ostida, jag' ostida, pastki burchagida aralash joylashgan apparatlar bo'lishi mumkin. Mexanik ta'sirli og'iz tashqarisi apparatiga misol rasmda ko'rsatilgan. Og'iz ichidagi apparatlar og'izdagi, tanglayda, tilda, dahlizdagi va tishdagi apparatlar kiradi. Fiksatsiyasiga ko'ra
olinmaydigan texnika yordamida tishlarni bir necha holatda siljitish mumkin. Tish chizimi toch qismi bilan birga oson harakatlanadi. Bunday harakatlar bilan tishning alohida guruhlarini siljitish imkoniyati mavjud. Keyingisi olinadigan apparatlar bo'ladi. Taniqli olim Frenkel apparati. Olinadigan ortodontik asboblar plastinka tish qatorini kengaytirish hisobiga kattartiradi. Shu bilan birga tishlarning ildiz qismi toj zonasiga qaraganda ancha kam harakat qiladi. Uning imkoniyatlari quyidagicha: tish qatorlarini cho'zish, qatorlarni qisqartirish, alohida tishlarning holatini o'zgartirish, olinadigan asbob uskunalarning cheklangan taqsimlanish maydoni bu uskunani yanada murakkab anomaliyalarni to'g'irlashga imkon bermaydi. Tuzilishiga ko'ra apparatlar yoyli, kappali, plastinkali, bloklaydigan, karkasli va elastik bo'ladi. Ortodontik apparatlar fiksatsiyasi. Olinadigan ortodontik asboblar va protezlarni mahkamlashning eng keng tarqalgan usullaridan biri bu quyidagilarni o'z ichiga oluvchi mahkamlash moslamalarini qo'llashdir. Birinchisi klamerlar, keyingisi koronkalar yoki uzuklar, keyingisi kappalar va napadov bo'yicha kombinatsiyalangan fiksatsiya, denta alvalar yoki tish milk. Bu rasmlarda klamerlar va fiksatsiyalovchi moslamalar keltirilgan. Bir yelkali yumaloq bukilgan klamer. Ishlab chiqarish oson bo'lishiga qaramasdan, agar u ta'sir qiluvchi kuchlarning yo'nalishini hisobga olgan holda joylashtirilsa va yetarli miqdorda ishlab chiqarilgan bo'lsa, yaxshi barqarorlikni ta'minlaydi. Tugma klamerlar diametri 0.6 dan 1 mm bo'lgan ortodontik simlarning standart blankalaridan qilingan. Uning oxirida tomchi shaklidagi kengayish mavjud. U qo'shni tishning qattiq kontaktlari mavjud bo'lganda ishlatiladi. Tishlar orasiga tugma tomchi, ya'ni qisqichning ushlab turuvchi qismi qo'yiladi. Adams klammeri eng ko'p ishlatiladigan va samarali hisoblanadi. U ham bitta tishlarda, ham tish qatorida joylashgan tishlarda qo'llaniladi. Bu klammer tish tojining yuzasiga yelka bilan tegib turadigan qisqichlar guruhiga kiradi. Tish tojining bo'yin oldi qismidagi vestibular yuzasiga qisqichning shunday joylashishi apparatning ishonchli o'rnatilishini ta'minlaydi. Qoplamalar tishlarni ortodontik apparatning tagiga bosadi va tayanch tishlarning burilishini va ularning uqa atrofida aylanishining oldini oladi. Ular birinchi vaqtinchalik mayyalar va primalar va birinchi doimiy mayyalarga joylashtiriladi. Napadovga ko'ra tish alvalar yoki tish milk fiksatsiyasi birlashtirilgan, chunki u alvalar jarayonlarida joylashgan tolali karkas va plastik qalqondan iborat. Napadovning fiksatsiyasi qulay, chunki plastmassa pilotlarga har xil yordamchi elementlarni qo'yish mumkin. Tortish uchun ilgaklar, siljuvchi engil yoy uchun naychalar, yuz yoy uchun naychalar va boshqalar. U tishlarga va alvalar o'siqqa suyanib, ortodontik apparatni qo'llab-quvvatlaydi va barqaror qiladi. Fiksatsiya elementlari sifatida plastmassa yoki metaldan yasalgan kappalar ham ishlatiladi. Bunday kappa tayanch tishlarning tojlarini yopishi kerak. Lekin milk chegarasi va tishlar aro so'rg'ichlarga shikast yetkazmasligi zarur. Koronkalar olinmaydigan ortodontik asboblarni tuzatish, shuningdek prikusni ajratish uchun keng qo'llaniladi. Ortodontik koronkalar oddiy yoki yupqa devorli metal qisqichlardan, qalinligi 0.15-0.18 mm. Umumiy qabul qilingan qoidalarga muvofiq tayyorlanadi. Zamonaviy ortodontik amaliyotda uzuklar metal tojlarga qaraganda tez-tez ishlatiladi. Ular prikusni ajratmaydi. Harakatlanayotgan tishlarning holatini kuzatishga imkon beradi. Shuningdek, koronkalarga qaraganda ancha estetik olib tashlash osonroq. Koffin pružinasi yuqori tish qatorini odatda sektoral kengaytirish, uni uzaytirish va mezio-distal tishlarni siljitish uchun ishlatiladi. U yumshoq, yumaloq
oval yoki noq shaklida qiyshaygan va ikkita mahkamlovchi usuldan iborat. Pružinalar bitta yoki ikkitalik qilib ishlab chiqariladi. Kuller pružinasi pastki tish qatorini kengaytirish uchun mo'ljallangan. Kuller pružinasi tekis va notekis kengaytirish uchun ajratiladi. Amalda ortodontlar tez-tez ortodontik lentlarni ishlatib, tish yoyining shakli va hajmini o'zgartiradilar. Individual va tish guruhlarining holatini to'g'irlaydilar. Ortodontik lent bu ortodontik asboblarning ajralmas qismi bo'lgan zavodda ishlab chiqariladigan mexanik elementdir. Oddiy vestibular yoy. Oldingi tishlarning joylashishini o'zgartirish uchun ularni og'iz yo'nalishida harakatlantirish va jag'ning frontal qismining o'sishini kechiktirish uchun mahkamlovchi element bo'lib xizmat qilishi mumkin. Bir necha turdagi vestibular yoylar mavjud. Til va tanglay, ya'ni pastki jag' va yuqori jag' deb ham ataladigan og'iz yoylari faol ortodontik davolash vaqtida oldingi tishlarning vestibular harakati uchun ham, ortodontik asboblarni mustahkamlash uchun ham, natija saqlanib qolishi uchun ham ishlatiladi. Ipsimon pružina yoki itaruvchilar tishlarning vestibular harakati uchun mo'ljallangan. Harakat korpus va tish o'qi atrofida aylanishi mumkin. Bu ipsimon pružina ishlab chiqarishning dizayn xususiyatlariga bog'liq. O'zaro qarama-qarshi yo'nalishda joylashgan keng bo'lmagan burilishlar bilan aylanadigan harakatlar kuchlari muvozanatli bo'lgani uchun aynan bir xil kirish va aylanma harakatlar sodir bo'ladi. Mexanik harakat uchun ortodontik uskunalar. Schwarzning kengaytiruvchi plastinkasi. Bu tanglay chizig'i bo'ylab payvandlangan ikkita yo'naltiruvchi vintli yuqori jag' apparati. Qurilma yuqori tish qatorini bir tekis kengaytirish uchun ishlatiladi. Agar ikkita yo'naltiruvchi vint tanglay chizig'iga perpendikular joylashtirilsa, yuqori tish qatorining old qismi uzaytiriladi. Diastemani davolash uchun kork gauz apparati bir necha modifikatsiyaga ega. Uning texnik ko'rsatkichlari diastema turiga bog'liq. Barcha turlarga xos bo'lgan apparatning asosiy elementi metal koronka yoki kesuvchi halqa. Mana rasmda ortodontik halqalar, ilgakli vertikal valvlar va elastik tortqichlar tasvirlangan. Ortodontik uskunalarning funksional elementlari. Funksional ortodontik asboblar ta'sir mexanizmiga ko'ra funksional boshqaruv yoki funksional ta'sir ko'rsatuvchiga bo'linadi. Funksional yo'naltiruvchi elementlarga quyidagilar kiradi: nishob tekislik, tishlash joyi, okklyuzion nakladkalar, qiyshiq tishlash joyi, yo'naltiruvchi ilmoqlar. Funksional va aralash ta'sir ko'rsatuvchi apparatlar. Har qanday konstruksiyaning funksional yoki kombinatsiyalangan ortodontik asbobini ishlab chiqish uchun konstruktiv prikusni aniqlash kerak. Konstruktiv prikus bu biz bemorda tiklamoqchi bo'lgan prikus turi. Mum shablonlari yordamida konstruktiv prikus aniqlanadi. Bunda bemorga pastki jag'ni kerakli holatga joylashtirish o'rgatiladi. Binning kappasi. Pastki jag'ning oldinga siljitish bilan medial okklyuziyani davolashda, yuqori frontal tishlarning vestibular og'ishi va pastki jag'ning o'sishi kechikishi uchun ishlatiladi. Qurilma okklyuzial yostiqchalarni silliqlash orqali faollashadi. Bruckel Reichenbach apparati. Pastki jag' uchun plastinka bo'lib, u qisqich, vestibular joy va klammerlar bilan yon tishlarda joylashadi. Bu sagittal yoriqning kattaligi 2-3 mm'dan oshmagan va teskari kesma kesimining chuqurligi o'rta va katta bo'lganda ko'rsatiladi. Binning kappasidan farqli o'laroq Bruckel apparati bir qator afzalliklarga ega. Yon tishlar sohasida okklyuzion yamoqlarning yo'qligi, tish alveolar cho'zilishiga va shunga mos ravishda chuqur okklyuziya davolashga yordam beradi. Davolashdan so'ng naqlon tekislik frezer bilan kesiladi va plastinka ushlab
turish apparati bo'lib xizmat qilishi mumkin. Xirginaning apparati. Bu kats plastinkasi bo'lagi bo'lib, uning dizayni yuqori tishni kengaytirish uchun vintdan iborat. Andresen Goipel faollashtiruvchisi. Andresen va Goipel distal okklyuziyani davolash uchun olinadigan funksional boshqaruvchi ikki jag'li apparatni taklif qilishdi. Bu konstruktiv priks holatida okklyuziyani chizig'i bo'ylab bir blokda bir-biriga bog'langan yuqori va pastki jag'lar uchun ikkita tayanch plastinkadan iborat. Agar kerak bo'lsa, apparatning dizayniga vestibulyar yoy, kengaytiruvchi pružina va vintlar, targ'ichlar va boshqa elementlar kiritiladi. Keyinchalik bu dizayn medial okklyuziya, vertikal va kundalang anomaliyalarni davolash uchun ishlatila boshlandi. Bu esa asboblar dizayniga kerakli asboblarni kiritdi. Unga og'izdan tashqari tortishni qo'shish, xaroshilkiniga ko'ra davolanishni tezlashtirishga va barqaror natijalarga erishishga yordam beradi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.